alaykum, barchaga kun xayrli bo'lsin. O'zbekiston 24 teleradio kanalida dasturlarimiz davom etadi. Xabar berib borayotganimizdek, poytaxtimizda xalqaro hamkorlik tashabbuslari haftaligi bo'lib o'tmoqda. Haftalik doirasida 300 ta xorijiy ekspertlar ishtirokida 50 ga yaqin turli formatdagi muloqotlar, davra suhbatlari va uchrashuvlar rejalashtirilgan edi. Mana haftalikning bugun 5-chi kuni va u ham samarali kechmoqda deyishimiz mumkin. Bugungi panel sessiyamiz aynan yangi O'zbekistondagi ta'lim tizimini transformatsiya qilish, undagi islohotlar va o'zgarishlarga bag'ishlangan bo'lib, bu yerda o'sha xorijiy ekspertlar bilan mahalliy ekspertlar birgalikda muhokamalar olib borishmoqda. Aynan bugungi kunda ta'lim sohasidagi o'zgarishlar, shuningdek yutuqlar to'g'risida. Ayni paytda panel sessiya haqida to'liqroq ma'lumot olish uchun bizda suhbatdosh bor, ya'ni Botir Usmonov, Kimyo texnologiyalar universiteti rektori. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Aynan mana shu panel sessiyada qanday tashabbuslar ilgari surilyapti va nimalar muhokama qilinyapti? Bugun albatta barchani qiziqtirgan masalalardan biri O'zbekiston Respublikasida ta'lim tizimining islohotlari. Mana oxirgi 7 yil davomida ayniqsa men oliy texnik ta'limga javobgar rahbar sifatida shuni aytishim mumkinki, muhtaram prezidentimizning tashabbuslari bilan bugungi kunda katta islohotlar amalga oshmoqda. Siz aytib o'tgandek, transformatsiya jarayonlaridan o'tyapmiz. Buni aytishimiz kerakki, birinchi katta qadam bu 2017 yilda qo'yilgan bo'lsa, ya'ni maktab bitiruvchilarining qamrovi kengaytirilgan va oliy ta'lim tizimiga xususiy tadbirkorlikni, xususiy ta'limni kirib kelishi. Shu bilan birga ilg'or mamlakatlarning, xorijiy mamlakatlarning O'zbekiston ta'lim bozorida bugun ta'lim xizmatlarini ko'rsatilishi bu yirik bir islohotning qadamlari. Ikkinchi qadam biz aynan aytib o'tishimiz kerakki, 2021 yildagi imzolangan 60-chi va 61-chi prezident qarorlari bo'lib, bu qarorlar ijrosi shuni ko'rsatyaptiki, bugungi kunda 40 dan oshiq oliy ta'lim muassasalarimiz aynan buni aksariyat katta qismi bu texnik oliy ta'lim muassasalari transformatsiya, ya'ni akademik va moliyaviy mustaqillikka o'tish jarayonida. Mana shu mustaqillikni ta'minlash, shu bilan birga kredit modul tizimini, Yevropa kredit modul tizimini joriy etilishi, talabalarning o'zi qiziqqan ta'lim yo'nalishlari, o'zi qiziqqan mutaxassislar doirasida bilim olishlari, bu yerda sanoat, ishlab chiqarish, biznes va oliy ta'limning bitta zanjir halqalarini bog'lash va integratsiya jarayoni yo'lga qo'yildi. To'g'ri aytasiz Botir aka, aynan bugungi kunda o'sha aytib o'tganingizdek, sun'iy intellekt texnologiyalarini joriy etish ta'limda, bundan tashqari o'sha yangi texnologiya o'quv qo'llanmalari yaratilishi ham olib borilyapti, kadrlar tayyorlashda yangi yo'nalishda ishlar olib borilyapti. Shuningdek, o'qituvchi pedagoglarni ham malakasi oshirilyapti. Bu borada qanaqa fikrdasiz? Albatta, juda ham yaxshi mavzuni ko'tardingiz. Talabalarning yangi bilimni olishida professor o'qituvchilarning hissasi katta. Ayniqsa mana shu ilg'or texnologiyalar yordamida jahon standartlariga mos holda o'qitish metodikasi uslubiyatini olib kirish va buning amaliyot bilan birga hamohang olib borish bugun muhim rol o'ynaydi. Shuning uchun xorijiy universitetlarga stajirovkalar soni oshirildi, keskin oshirildi. Misol aytib o'tishimiz mumkin, raqamlardan 3dan 1 qismi professor o'qituvchilar, ayniqsa yoshlarning soni ingliz tilini mukammal bilgan talaba va yosh doktorant professor o'qituvchilarimiz xorijda malaka oshiryapti. Buni isboti yangi texnologiyalarni O'zbekistonning iqtisodiyotiga kirib kelgandan keyin, yangi texnologiyalarni boshqarish, ularni yuritish faoliyatini olib borishda bizni oliy ta'lim muassasasi bitiruvchilarga bog'liq. Agarda professor o'qituvchi shu texnologiyalarni bilmasa, u auditoriyada yangi bilim bera olmaydi. Mana shu maqsadda stajirovkalar, amaliy tashriflar, ko'rgazmalarga talabalarning ishtiroki va professorning ishtiroki va o'zi tanlagan sohada nima o'zgarish bo'lyapti? Biznes qaysi tarafga ketyapti? Texnologiya qanday o'zgarishlarga amalga oshiryapti? Shu masalalar va uni kasbiga bo'lgan qiziqishi mana shu jarayonda oshadi.
Rahmat Botir aka, mazmunli suhbat uchun. Bundan tashqari shu o'rinda Dilnoz opa bitta iqtibos keltirmoqchi edim. Aynan Benjamin Franklin aytganidek, ta'limga kiritilgan investitsiya eng katta foiz to'larkan. Chindan ham ayni paytda o'sha mamlakatimiz rahbari tomonidan bugungi kunda ta'limga e'tibor va sarmoya har qachongidan ham ko'p berilyapti. Bunga sabab esa albatta o'sha ta'lim bevosita har bitta mamlakatda ravnaqida muhim ahamiyat kasb etadi. Shu o'rinda bitta narsani alohida ta'kidlab o'tish kerak. So'nggi 7 yil ichida 77 ta oliy o'quv yurtlaridan 210 tagacha ko'payish mana shu so'zimizni isbot ham bo'ladi va bunda xalqaro hamkorlik muhim o'rin tutadi.